Haqiqatdan mana shulardan ozdingizmi, oyijon? Oyijon, judayam qisqa fursat ichida ko'rdinglar. 20 kun. Xalq ko'zini oldida ozib ketdingizda. 20 kunni ichida. Ko'p yozadilar, qaynonangiz nimaga buncha ozibdi, yuzlari kichaygan deb. Bu nimasi, ertalab ichadigan narsa o'zi объем dan oladi, chishlarni yo'qotadi bu. Ko'zing tagida chishlar bo'ladi baribir, сахар da, давление da bo'ladi 50 yoshdan keyin. Bu shularni yo'qotdi haqiqatdan. Buni effekti shuniki, ko'p yozadilar, 50 yoshda yosh ko'rinasiz deb. Bu effekt kollagenniki. Bu aqlli ovqat. Och bo'lib non yeyasing kelib, shirinlik yeyasing kelib, shashlik yeyasing kelgan vaqtda asta yeb, aqlli bo'lib o'tirasan. Ani ichida 39 xil vitamini. Vitamini bor. Shuning uchun bor. Haqiqatda och bo'lmaysan, ish ham olib ketaman, yeyman. Nonni o'rnini ham, go'shtni o'rnini ham bosadi. Bularchi, bular nima? Ichaklaringizni tozalab, energiya beradi bunisi. Ishtahani bloklaydi. Kechqurun baribir yana nimadir yesing keladi-ku, o'tirganimizdan yeb qo'yar edik. Shu vaqtida ishtahani bloklaydi, chetga chiqib o'tirasan, aqlli qiz bo'lib. Жир larni снимать etadi, жир lar yo'qoladi. O'zi bu mahsulotlar Xorazmda trendga chiqib ketibdi, chunki judayam zo'r effekt berayotgan ekan. 20 kunda zo'r ozayotgan ekan ayollar. Bilmayman, butun O'zbekiston bo'yicha hali bu mahsulotlar qanchalik yoyildi, lekin доставка xizmatlari bor, доставка ham qilib berishadi. Haqiqatdan bomba effekt beryapti. Bemalol Oyijonni ko'rsanglar bo'ladi. Xorazmda Hamma ayollari so'rayotgandi. O'zini sevuvchi ayollar, bizda puli ko'p ayollar ko'p, tadbirkorlar ko'p. Shuning uchun ham bizda bu narsa trendga chiqdi. Hamma shundan olib ichib boshladi. Yeva Produkt nomi, bemalol mana shu profillardan topsanglar bo'ladi. Man hozir sizlarga bu yoqda boshqa mahsulotlarni tanishtirib o'taman.